Aka, man mana siz o'sha MMAni eng kattasi bo'lib qoldim deyapsiz. Man, masalan, O'zbekistonda bayroq ko'tarib turgan bo'lsam, mana shu kungacha, aka, mana oktagonda ham urushganman, nayzada ham, hamma yo'g'ida siz aylanib chiqqan joylardan biz orqangizdan ketyapmiz-da sekin. O'sha siz ko'rib chiqqan. O'sha yerdan bir so'm pul olmaganman hali. Mengachi u Kim aytdi pul yo'q deb? Kim aytdi pul yo'q? Man hech qachon pulni ustun qo'ymaganman. Man uchun bayrog'im birinchi o'rinda, aka. Man u hech qachon, misol, jangni man qabul qildim deb turib, bironta organizatsiya chiqsa, 1 million dollar desam, hech kim to'lamaydi. 100 ming desam, hech kim to'lamaydi, aka. Нереальный summani aytib olib, jangdan задний yoqayotgan bala emasman. Mani To'xtang, shu joyda, to'xtang, bo'ldi shu joyda. Mana shu narsa uchun, mana shu narsani, mana bunaqa katta pul yo'q. O'zi pul uncha yo'qligini hamma biladi. Bular odamlarni Bilib turib задний yoqmaydi. Uchun organizator. Mana, masalan, oktagon liga bilan mani o'rtamda uzilgan. Oldin bo'lgan, hech kim urushmaganda borib urushganman o'sha oktagon ligasi. O'rtamda hech o'sha tushunmovchilik bo'lgan. To'g'rirog'i, ligani prezidenti Nuradin menga behurmatlik qilganida man сразу stopini bosib, точка sini bosganman. U liga bilan mani связь im qolmagan ekan. Menga boshqa ligalar, masalan, qanaqa kontraktga интерес qiladi deganim, masalan, главный бой, hurmatingizni qilgan joyda urushasiz-ku, to'g'rimi, aka? Hurmatingizni qilmasa, organizatsiya sizga внимание qilmasa, bo'pti, короче, все. Organizatsiyangga ham, o'zingga ham deb tashlab chiqib ketib yuborasiz, aka. Man shu ma'noda aytdim. Kontraktni menga интерес qiladi. Chunki sen menga вызов tashlayapsan dedim. Man, xudo xolasa, aka, Humoyun sifatida aytyapman sizga, hech qachon biroq unga borib urushaman deb qo'yib turib, orqaga задний yoqib yubormayman, xudo xolasa, yutqizsam ham urushaman o'shan bilan oxirigacha. Shuning uchun men bilgan narsam to'g'risida gapiraman. Men bunaqa kontrakt kontraktlar to'g'risida bilmadimmi, gapirimman. Men hozir bilgan narsam to'g'risida gapirdim. Tushundingiz? Sizni kontraktingizni, qaysi ligadaligingizni men hali bularni bilmayman. Men aytgan bo'lsam, aytdim. Hammasi hozir men shu gapimdan qaytibman. Nima desangiz, уже gapirdimmi, gapirdim. Bo'lgan narsalar to'g'risida gapiryapman. Men bo'lgan Hozir narsalar to'g'risida hammasi mani videomni qilib turib, to'g'ri, mani videomni qilib turib, sizni gapingizni qo'yib turib, eng